Amudaryo televideniyesi tahririyatının yüksek manaviyatli ve ahloqli yoshlar kelajak poydevori grant loyihasi doirasida yoshlar manaviyatini yuksaltirish, ular ongida vatanga muhabbat, milliy va umum insoniy qadriyatlarga sadoqat ruhini shakllantirish maqsadida turli tadbirlar, tanlovlar o'tkazilib, targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Tahririyat xodimlari tomonidan tashkil etilgan ushbu tadbirlar nafaqat yoshlar, balki turli yoshdagi aholiga ham manzur bo'lib, barchasida faol ishtirok etishmoqda. Mazkur grant loyihasi doirasida mahallamizning eng ziyoli oilasi tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu marosimda Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti rahbari O'razoli Reimov hamda Amudaryo televideniyasi tahririyati xodimlari ishtirok etishdi. Bo'ston mahallasidan tashrif buyurgan tadbirkor Xojona Gulasal O'rozmetovaning oilasida 13 nafar a'zosi bor. U 2 o'g'li, 3 kelini, 8 nevarasi bilan yashab kelmoqda. Boyovul mahallasidan ziyoli oila deb topilgan Egambergan Yodgoroflar oilasi a'zolari ham 13 nafardan iborat. Ziyoli oilada kamolga yetayotgan 5 nafar nevara ham bobo-buvilardan ertaklar tinglab, turli kitoblarni o'qib kamolga yetishmoqda. Tanlovda g'olib bo'lgan Gulzor mahallasidagi Jumomurodovlar oilasida 2 o'g'il, 2 qiz voyaga yetgan bo'lsa, hozirda xonadonda 2 kelin va 4 nafar nevaralar bilan birgalikda yashashadi. Oila bekasi Enajon Avezmurodovalar ham asosiy vaqtini farzandlarini elkorga yaratgan insonlar qilib tarbiyalashga bag'ishlab kam bo'lishmadi. Shuningdek, tumanimizning chekka hududida joylashgan Nazarxon ovuldan tashrif buyurgan Tozaxon Qidirniyazova ham turmush o'rtog'i Xidirboy bilan birgalikda 3 nafar qiz va 1 nafar o'g'il farzandni tarbiyalab voyaga yetkazmoqda. U o'tgan yil respublikada o'tkazilgan kitobxonlik festivalida sovrindor bo'lib qaytdi. Bu yil Qoraqalpog'iston Respublikasi miqyosida o'tkazilgan kitobxonlik festivalida g'olib deb topildi hamda 1 darajali diplom va festivalning maxsus kubogi bilan taqdirlandi. Grant loyihasi doirasida o'tkazilgan mahallamizning eng ziyoli oilasi tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimida oilalar bilan suhbatlar o'tkazilib, ularning hayotidagi yutuqlari, oilaviy kitobxonlikka bo'lgan munosabati, oiladagi tarbiyaviy udumlar, odatlar xususida so'zlashildi. Nevaralarning bobo-buvilardan eshitgan ertaklari, kitobxonlik haqidagi she'rlari tinglandi. Shundan so'ng tanlovda g'olib deb topilgan har bir oilaga faxriy yorliq va sovg'alar topshirildi. Har bir inson dastlabki tarbiyani, ya'ni ma'naviy ozuqani oilada ota-onadan oladi. Keyin esa maktabga boradi. Jamoada o'zini qanday tutishni o'rganadi. Ma'naviy ozuqa olishning, chin inson bo'lib yetishishning birdan-bir yo'li bu kitob mutolaasi hisoblanadi. Inson kamoloti va bilimining manbai kitob bilan bog'liq. U insonni komillik sari yetaklaydi. Dar haqiqat, bu ma'naviy sarchashma farzandlarimizning dunyoqarashini boyitadi, nutqini o'stirib, xotirasini mustahkamlaydi. Oilaviy kitobxonlikni targ'ib qilish maqsadida tashkil qilingan ma'naviy ma'rifiy ahamiyatga ega mazkur tadbir juda qiziqarli o'tdi. Oilalarning tumanda eng ziyoli deb e'tirof etilgani, e'tibor ko'rsatilib, rag'batlantirilganidan xursand bo'lgan ishtirokchilar tashkilotchilarga o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. Amudaryo televideniyasi tahririyati tomonidan amalga oshirilayotgan yuksak ma'naviyatli va axloqli yoshlar kelajak poydevori nomli grant doirasida qator tadbirlar o'tkazilmoqda. Loyiha doirasidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning navbatdagisi Amudaryo tumanining Farovon mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib o'tdi. Tadbirda Farovon mahallasi faollari, ota-onalar va yoshlar ishtirok etishdi. Tadbirni mahalla fuqarolar yig'ini raisi Madamin Kazakov ochdi va yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular ongida vatanga muhabbat, milliy va umum insoniy qadriyatlarga sadoqat ruhini shakllantirish maqsadida mahallada amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritib, yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni mafkura maydonining turli xurujlaridan himoya qilish, ma'naviy dunyosini boyitishda mahalla bilan ta'lim muassasalarining hamkorligi muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidladi. Haqiqatan ham Farovon mahalla fuqarolar yig'inda ma'naviy ma'rifiy tarbiyaviy ishlar yaxshi yo'lga qo'yilgani bois 642 ta xonadonga birikkan 710 ta oilaning barchasi tinch totuv hayot kechirishmoqda. Mahallaning jami aholisi 2521 nafardan ziyod bo'lib, shundan 1261 nafari ayol qizlardir. Aholining asosiy qismini yoshlar tashkil etadi, ya'ni 7-13 yoshli o'smirlar 317 nafar,
14-17 yoshli o'smirlar esa 288 nafardan ziyod, 18-30 yoshlilar 553 nafar bo'lib, milliy tarkibiga ko'ra 2269 nafar aholi o'zbek, 96 nafari qozoq, 121 nafari qoraqalpoq, 2 nafar rus va 33 nafar boshqa millat vakillaridan iborat. Quvonchlisi shundaki, mahallada barcha millat vakillari ahil inoqlikda yashab mehnat qilishadi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularning alohida iqtidorlarini yuzaga chiqarishda yetakchi mahalla fuqarolar yig'ini raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli hamkorligi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ayniqsa fuqarolar yig'ini komissiyalari va jamoatchilik tuzilmalari hamda mahalla fuqarolar yig'ini raisi rahbarligidagi 11 kishidan iborat yig'in kengashi a'zolarining o'zaro hamkorlikdagi sa'y-harakatlari tufayli mahalla yoshlar orasida sababsiz dars qoldirish, huquqbuzarlik holatlari, shuningdek oilaviy kelishmovchiliklar deyarli yo'q hisobi. O'sib kelayotgan yosh avlodni turli mafkuraviy xurujlar, diniy ekstremizm, missionerlik targ'ibotlardan himoyalashga qaratilgan o'z uyingni o'zing asra, xavfsiz tun, tig kabi nazorat tadbirlari tez-tez o'tkazilayotgani o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan tadbirlar tufayli, garchi shahar sharoitida yashasalarda 420 ta oila o'z tomorqa yeriga ega, 6 ta oila esa tomorqa xo'jaligida issiqxona faoliyatini yo'lga qo'ygan. Ayni paytda mahalla hududidagi 420 ta xonadon o'z tomorqa yeriga ega ekanligini hisobga olsak, ushbu xonadonlarda voyaga yetayotgan yoshlar uchun bu haqiqiy tabiat bag'ridagi gashtli mehnat lahzalarini inom etadi. Tadbir davomida grant loyihasi koordinatori, Taraqqiyot ko'zgusi va Mening oilam gazetalarining maxsus muxbiri Robiya Yo'ldoshova loyihaning maqsadi va undan kutilayotgan natijalar haqida batafsil to'xtalib o'tdi. Mahalla yoshlar yetakchisi Shohruh Ro'zmetov, mahalladagi hokim yordamchisi Muqaddas Beknazarova, mahalla faollaridan Baxtiyor Pulatovlar yoshlar tarbiyasi bilan bog'liq o'z fikr-mulohazalarini bildirdilar. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari yoshlarni yozgi ta'til paytida nazoratsiz qoldirmaslik, ularning mobil aloqa vositalaridan foydalanishlarini nazorat qilish eng avvalo ota-onaning vazifasi ekanligini alohida qayd etishdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning mahallabay ishlash tizimini amaliyotga joriy etish to'g'risidagi tashabbusi hududlardagi muammo va yechimni kutayotgan masalalarning iloji boricha tezroq bartaraf bo'lishiga mustahkam va ishonchli zamin bo'lmoqda. Mahallabay ishlash tizimi murakkab jarayon bo'lishiga qaramasdan, unda har bir insonning dardini tinglash, uning qismatini tubdan o'zgartirish, jamiyat taraqqiyotini iqtisodiy o'sishlar bilangina emas, balki aholining o'z hayotidan mamnunligi bilan o'lchash kabi mezonlar mavjud. Bu borada Amudaryo tumani sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi mutaxassislari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar e'tiborga molik. Xususan tumanning Ayoqchi mahallasida amalga oshirilgan mahallabay va xonadonbay kesimida aholiga yuqumli va yuqumli bo'lmagan o'ta xavfli yuqumli kasalliklar, parazitar kasalliklarni oldini olish to'g'risidagi targ'ibot tashviqot tadbirida aholiga tarqatma materiallar tarqatilib, yuqumli kasalliklar bo'yicha olib borilgan tushuntirish ishlaridan mahalla ahli zarur ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Tadbirda sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi epidemiolog shifokori Durbek Bobojonov aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi bilan bog'liq muammoli masalalarni hal etish borasida bo'lim shifokorlari tomonidan tizimli ravishda mahallabay ishlash orqali ovul va mahallalarda uchrashuvlar tashkil etilib, muammo va masalalar o'rganilayotganligi haqida to'xtalib o'tdi. Shuningdek, hayotimizning yanada ko'rkam va farovon bo'lmog'i uchun har bir xonadonda sanitariya madaniyatini talab darajasida shakllantirish zarurligini ta'kidlab, oilalarda sog'lom turmush tarzi mustahkam qaror topishi turli yuqumli kasalliklardan himoyalanishning birdan bir asosi ekanligini qayd etdi. Durbek Bobojonov o'z ma'ruzasida mahalla ahlini sog'lom yashab, osoyishta turmush kechirishning o'ziga xos tartib-qoidalarga amal qilish va hamjihat ish tutib yashayotgan mahallasi hovlisini toza, go'zal va tartibli maskanga aylantirishga chaqirdi. Xususan hovlidagi mavjud vodoprovod suvidan tejab foydalanish, ichimlik suvi tashib keltiriladigan xonadonlarda esa ichimlik suvini qopqoqli maxsus idishlarda saqlash, yangi suvni solishdan oldin ushbu idishni toza suv bilan yuvib tashlash, har kim o'z hovlisini o'zi yashash uchun qulay va mos qilib jihozlashi, yashash xonalari, oshxona, tandirxona, molxona, tovuqxona va hojatxonalarni qurishda hamda ta'mirlashda quruvchi mutaxassislar bilan bamaslahat ish tutish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, tadbirda Ayoqchi oilaviy poliklinikasi
poliklinikası umumi amaliyot shifokori Gulnora Shomurodova azaldan ota bobolarimiz holida alohida chuqur qazib, har kungi chiqindilarni shu chuqurga ko'mgani, mag'za va suvlarni o'raga to'kishgani va shu oqlona tajribani bugungi kunimizda ham qo'llash ayni muddao ekanligini aytib o'tdi. Tadbir davomida mutaxassislar yuvinish joylari hovlining bir chekkasida bo'lishi, yo'laklari beton yoki g'isht bilan qoplangan bo'lishi, oila a'zolari alohida sovun, tish cho'tkasi va sochiqlardan foydalanishlari lozimligi, bolalarni yoshligidan ozoda va sog'lom turmush tarziga amal qilib yashashga o'rgatish, orastalikka amal qilish orqali yuqumli kasalliklarning oldini olish mumkinligini ularga doimiy eslatib turish zarurligini ta'kidladilar. Shuningdek, tadbirda uy hayvonlari, it, mol va mushuklarni vaqti-vaqti bilan veterinariya ko'rigidan o'tkazib, ularni veterinariya xizmati tomonidan yuqumli kasalliklarga qarshi emlatish, yirik va mayda shoxli mollarda kanalar aniqlangan holatlarda ularni qo'lda terib ezib o'ldirmaslik, aks holda o'ta xavfli yuqumli kasallik yuqishi mumkinligi. Bunday holatlarda darhol veterinariya vrachini chaqirib, uy hayvonini dezinfeksiya qildirish, uyda boqilayotgan yirik va mayda shoxli qora mollarni o'z vaqtida yuqumli kasalliklarga qarshi emlatib turish bo'yicha zarur tavsiyalar berildi. Bundan tashqari, yoz faslida meva-chevalarni yuvib iste'mol qilish oshqozon ichak kasalliklaridan saqlanishning asosiy omili ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Tadbir davomida Ayoqchi mahalla fuqarolari yig'ini raisi Allayar Qalandarov mahalla ahli tomonidan obodonlashtirish ishlari yaxshi yo'lga qo'yilgani, xonadonlar atrofi, ko'cha bo'ylari va hududdagi suv yo'llarining orastaligi xususida so'z yuritib, mahalladoshlarni mutaxassis shifokorlarning maslahat va tavsiyalariga amal qilishga chaqirdi. Tadbir ishtirokchilari turli yuqumli kasalliklar va ularning profilaktikasi yuzasidan mutaxassislarga savollar berdilar va tegishli javoblar oldilar. Mana bugun biz Amudaryo tuman sanitariya epidemiologik asoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari Ayoqchi mahalla fuqarolar yig'inida xonadonlarga kirib, mahalla va ishlash tizimi asosida uylarning sanitariya holati, aholining sanitariya madaniyati, yuqumli kasalliklarga qarshi kurash, ular aholining tozaligi bo'yicha yashash sharoitlarini o'rganib, ularga tushuntirishlar olib bordik. Jumladan yuqumli kasalliklardan, o'ta xavfli yuqumli kasalliklardan quturish, qirim qo'ng'i gemoray isitma, kuydirgi, brusselyoz kasalliklari qanday yuqishi, misol uchun quturish kasalligida asosan bu hayvonlardan yuqadigan kasalliklar bo'lib, asosan yovvoyi hayvonlardan it, chiya, bo'ri, mushuk, ot, tuya, eshaklardan yuqadigan kasallik bo'lib, asosan 90-95% holatlarda itlardan yuqadi. Shu sababli bizlar xonadon egalariga, it egalariga itlarni bog'lab qo'yib boqishni, ularni veterinariya ko'rigidan o'tkazib, quturish kasalliklarga qarshi emlashlarni olib borishni, qirim qo'ng'i gemoray isitma kasalligi bo'yicha bu mollardan yuqadigan bo'lib, mollarda kana bor yo'qligini bilishini, agarda kana bo'ladigan bo'lsa, buni shu uchastka veterinariya xodimlariga murojaat qilib, kanalarga qarshi ishlov berishini, chunki kanalardan mana shu odamlarga qirim qo'ng'i gemoray isitma kasalligi yuqadi. Ya'ni kanani qo'l bilan ushlagan paytda, uni qo'l bilan ushlab ezgan paytlarda mana shu qirim qo'ng'i gemoray isitma kasalligi yuqadi. Bundan tashqari kuydirgi kasalligi ham hayvonlardan odamlarga yuqadigan o'ta xavfli yuqumli kasallik bo'lib, bunda asosan mollarni fuqarolarimiz uy sharoitida veterinariya xodimlarining ruxsatisiz so'yish holatlari bo'lgan paytda, ularni veterinariya xodimlarining ruxsatisiz so'ymaslik hamda ularni go'shtlarini xo'jaliklarga tarqatib yubormaslik, ularni kalla pochchalarini ishlov berganda mana shu kasalliklar muloqot yo'li orqali, teri orqali mana shu kuydirgi kasalligi yuqadi. Bundan tashqari hozirgi paytda mana shu yoz faslida meva chevalarining pishiqchilik vaqtida o'tkir oshqozon ichak kasalliklarining ham kelib chiqish sabablari bo'yicha, ya'ni meva chevalarini yuvib yeyish, ularni ertalabdan va kechqurun salqin qilib yeyishlarini, issiq paytlarda iste'mol qilmasliklarini, shu jumladan qaynagan suvlarni ko'proq iste'mol qilishliklarini, molxonalarda esa mana shu turgan mollarni tozalash ishlarini olib borish,
bularını dezinfeksiya, dezinseksiya, deratizasiya işlerini her çarakta alıp barışlar, işlerini düşündürdük. Bundan taşkarı bana şu yukumlu keseliklere karşı kuraş boyunca akıllılarga, üylerge bana şu yukumlu keselikler boyunca isletmeler, plakatlar tarkatıp verildi. Bundan taşkarı bana şu Ayakçı mahallesi de fukaralar ortası da seminer mahsulatları, çüntürüş ve targıbat işleri hem de şu mahalledeki 7. aylığı poliklinika kadınları ortası da öte hafifli yukumlu keselikler boyunca tekişli hücretler boyunca çüntürüşleri alıp varıldı. Hozirgi zamon olimlari inson aql zakosi imkoniyatlari bizning hayot tarzimizdan juda yuqori ekanligini, biz hayotda shularning ma'lum qismidangina foydalanishimizni ta'kidlaydi. Ehtimol shundaydir. Axir hayotda hech kim qilmagan loyihalarga qo'l urayotganlar, turli yo'nalishlarda hamma havas qilarlik natijalarga erishayotganlar ham bor albatta. Turli sohalarda dadillik bilan ish boshlab, el-yurtga xizmat qilayotganlar nafaqat iqtisodiyot rivoji, balki jamiyat ravnaqiga ham munosib hissa qo'shmoqdalar. Amudaryo tumanidagi Mang'it madaniyat va istirohat bog'iga kelib ko'rmagan, u yerda namoyish etiladigan tomoshalarni ko'rib zavqlanmagan kishi topilmasa kerak. Ayniqsa bolajonlar turli bayram kunlarida bu yerda bo'lishib, attraksionlarda sayr qilishib, unutilmas taassurotlar olishadi. Hozirgi kunda katta-yu kichik dam olib, madaniy hordiq chiqaradigan yashil tabiat qo'ynida yaratilgan landshaftda bioxilma-xillikdan zavq oladigan ushbu madaniyat va istirohat bog'i 15 yillarcha avval ekin maydoni bo'lganligi ham ko'pchilikning yodida bo'lsa kerak. Ana shu ekin maydonda 2007-yilda tadbirkor ayol Sanamjon Nagimova tumanimiz aholisi uchun madaniyat va istirohat bog'i barpo etishga kirishdi va buning uddasidan chiqdi. 6 gektardan ziyod hududda bolalar uchun o'yingohlar tashkil etib, bezatishga kirishdi. Har bir tomosha o'rniga o'tish yo'laklari qurilib, atroflarga turli ko'p yillik daraxtlar, gullar ekildi. Istirohat bog'i rahbari tadbirkor ayol 2017-yilda Xitoyga borib, 150 ming dollar hisobiga xarid qilib keltirgan dengiz poyezdi, karnaval, samolyot, yulduzcha, akulaga hujum, kinoteatr, batut, poyezd kabi attraksionlar bugun kichkintoylar sayr qilib, maroqli dam oladigan, baxtiyor bolalikni chuqur his qilib, zavqlanadigan vositalarga aylangan. Bulardan tashqari istirohat bog'i hududi yashillik bilan qoplanib, sayr qilgan kishiga tabiat bilan uyg'unlikni singdira oladigan fayzli ko'shaga aylangan. Atrofi suv bilan o'ralgan zamonaviy me'moriy uslubda qurilgan amfiteatrdagi favvoralardan taralatgan musaffolik bayram tadbirlari yurtdoshlarimizning yaxshi kunlari esda qolarli o'tishiga xizmat qiladi. Yozning jaziramasida ham soya salqin, orombaxsh bo'ladigan dam olish maskanini yana ham rivojlantirish tadbirkor Sanamjon Nagimovaning kelgusi orzularidan. Tumanda yagona bo'lgan ushbu istirohat bog'ida shu paytgacha to'yxona sifatida foydalanib kelingan bino ichida yilning hamma faslida odamlar hordiq chiqarib, yashil tabiat qo'ynida dam oladigan tirik bog', bog' etagiga suvlar oqib turadigan sharshara bunyod etiladi. Kundalik turmush tashvishlaridan charchagan, dam olishni istagan odamlar Mang'it madaniyat va istirohat bog'iga tashrif buyurib, albatta vaqtlari ko'ngilli o'tadi. Shuningdek, yoz-kuz oylarida har xil ko'ngilochar tomoshalar ham namoyish qilib turiladi. Qo'shayev Raim xususiy korxonasiga qarashli istirohat bog'ida 12 nafar ishchi xizmatchilar doimo el xizmatida bo'lishadi. Sershovqin shahar markazida ana shunday orombaxsh, bolajonlar yayrab quvnab dam oladigan maskanni bunyod etgan intiluvchan tadbirkor Sanamjon Nagimovaning keyingi ishlariga ham muvaffaqiyatlar tilab qolamiz.